Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, do'stlar, qadrdonlar. Xudo xohlasa, Farg'ona viloyati Qo'qon shahriga navbatdagi darvoza плюс козырёк imizni доставка, установка qilib berdik, yurtdoshlar. Xudo xohlasa, qisqacha tanishtirib qo'yaman. Kimga shunaqa идеальный, ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar, ishinglarni bitkazib beramiz. Yaqinroq olib kelasiz. Qisqacha tanishtirib qo'yamiz darvozamizga ishlatilgan materiallar bilan. Tagiga o'nli швеллер qilib berganmiz, yurtdoshlar, sement quyishadi, zo'r turadi. Xo'p, Domdorlar o'ng брус bo'lgan, стенка si 2,5 li стена da bo'lgan, yurtdoshlar. Darvozamizni listiga to'xtalamiz. Yaqinroq olib keling, шумоизоляция sini ham ko'rsatib qo'yaylik. Darvozamiz, xudo xohlasa, ekstra шумка lar bilan jihozlab berganmiz. Darvozamizni fasoni Dubay fason, sal neriroqdan olasiz. Darvozamiz fasoni Dubay fason, aziz do'stlar, краска si матовый holatda bo'lgan, yurtdoshlar. Devo краска ishlatganmiz, матовый qilib, ustidan sepib berganmiz. Xudo xohlasa, ko'rinishini ko'rib turibsizlar, zo'r turibdi, ideal turibdi, скромный holatda. Ruchkalarga ham держёнка lar yopishtirib, o'zgacha turibdi, chiroyli qilib berdik. Hop, козырёк imiz bilan to'xtalamiz. Козырёк imiz ko'rsatib. Olib kelasizlar, pastdan turibdi, ko'rsatib. Козырёк imiz ustiga leksan yotqizib berganmiz, yorug' o'tkazuvchanligi ham bor, leksanimizni zo'r holatda. Hop, лазерный formada qilib berganmiz, ko'rinishi ham идеальный turibdi. Darvozamizni замок iga to'xtalib qo'yaylik. Endi замок imiz Stimul firmani замок i, ishlashiga baho berib qo'yasizlar. Konkret holatda. Akfaga ham hijolat замок i. Darvozamizni orqa qismidan ham ko'rsatib qo'yamiz. Yaqinroq olib kelasiz. Darvozamizni, yurtdoshlar, orqa qismi tekis holatda bo'ladi. Mana shu holatda. Hop, tekis holatda grammatekis sepib berganmiz orqa qismiga, tepasiga сетка qilib berganmiz havo aylanib turishligi uchun. Darvozamiz orqa qismi tekis holatda, shunaqa матовый holatda bo'ladi. Yaqinroq olib kelasiz, центр ручка qo'yib berganmiz. Центр ручка miz ham ishlashiga baho berib qo'yasizlar. Ishlashlari ham o'ta konkret, xudo xohlasa, yosh bola ham, kattalar ham qiynalmasdan ochib yopadi. Darvozamiz, xudo xohlasa, уровень da o'rnatib berganmiz, chiroyli qilib, qayerga qo'ysak, o'sha joyda qotib turadi. Kimga shunaqa ishonchli, идеальный xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar, xudo xohlasa, ishinglarni bitkazib beramiz. 12 viloyatga доставка, установка larimiz bor, do'stlar. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar.